Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi videomizda qo'ltiq ostidagi, lab ustidagi, oyog'imizdagi tuklarni tozalash uchun sugaring pastasini tayyorlab ko'rsatib bermoqchiman. Bu juda ham oson va foydali. Buni ishlatganimizda oldin prinsipga surtib, keyin foydalanishimiz kerak bo'ladi. Tayyorlanish uslubini sizlarga ko'rsatib bermoqchiman. Bizga kerakli bo'lgan mahsulotlar 4 osh qoshiqda shakar kerak bo'ladi. 2 osh qoshiqda suv, 1 kichik qoshiqda limonni kislota kerak bo'ladi. Bu aralashmani yaxshilab aralashtirib, gazimizga past o'rta olovda qo'yib, to'q jigari rang bo'lgancha qaynatishimiz kerak bo'ladi. Sovigandan keyin, albatta sovutib, undan keyin qo'ltiq ostiga, oyoqlarimizga surtib, tuklarimizni tozalashimiz mumkin. Ko'rib turganingizdek sovidi, xuddi shunaqa shaklda bo'ldi. Biron cho'pkami yoki shotkagami botirib olib, xuddi ko'rib turganingizdek shunday qilib qo'ltiq ostini ham tozalash mumkin. Qo'ltiq ostida pastdan tepaga qarab surtib, undan keyin pastga qarab tortishimiz kerak bo'ladi. Ko'rib turganingizdek tepaga qarab surtib, keyin pastga qarab tortsangiz, tukni tozalashga juda ham yaxshi yordam beradi. Sizlar ham tayyorlab ko'ringlar, juda ham foydali. Buni o'g'il bolalarimizdan foydalansa bo'ladi. Buni ishlatganimizdan keyin tuk sekin asta o'sa boshlaydi. Juda ham sekin chiqadi. Juda ham oson buni tayyorlash. Sizlar ham qilib ko'rib, natijasini albatta kommentariyaga yozib yuborasizlar degan umiddaman. O'ylaymanki, bu video ham sizlarga foydali bo'ladi. Sizlarga foydam tekkandan xursandman. Keyingi videoda ko'rishguncha hammaga xayr. Sog' salomat bo'linglar.